Xo'p, hurmatli o'rganuvchilar, mana endi IELTS Listening Tips 3-qismga o'tamiz va bularga ham yanayam e'tiborli bo'lasizlar, chunki bu yerda aynan endi tips maslahatlar masalasiga judayam alohida to'xtalib o'tamiz. Xo'p, demak tip 1 birinchi maslahat demak. Bilasizlar, IELTS 4 ta sectiondan iborat bo'ladi. Oldin ham aytib o'tgandim. Ya'ni 4 ta section, 4 ta audio degani va har bir audioda 10 tadan savol bo'ladi va jami 40 ta savolni tashkil qiladi. Mana har bir sectionda 10 tadan savol bo'ladi. Demak, birinchi section 1, ya'ni birinchi audio ijtimoiy mavzuda bo'ladi. Bunda ikkita speaker, ya'ni ikkita speaker bo'ladi. Bu odatda telefon qo'ng'irog'i bo'lishi mumkin yoki ikki kishining suhbati bo'lishi mumkin. Odatda ko'proq telefon qo'ng'iroqlari bo'ladi. Misol uchun kimdir telefon qiladi-da, aynan mehmonxonaga yoki restoranga xona yoki birorta joy bron qilmoqchi bo'ladi yoki ish masalasida telefon qilishi mumkin. Qanaqadir ijtimoiy xizmat masalasida, ko'proq ijtimoiy mavzuda bo'ladi. Bu degani ijtimoiy mavzu bilan akademik mavzuni adashtirmaydi. Ijtimoiy mavzu degani oddiy hayotda, kundalik turmushda uchrab turadigan holatlar masalasida. Lekin akademik degani bu aynan o'quv jarayoni bilan bog'liq bo'lgan mavzuda ketadi. Section 2 ham ijtimoiy mavzuda bo'ladi va bitta speaker bo'ladi. Ya'ni bitta speaker degani bor yo'q bitta odam o'sha kerakli narsani gapirib beradi yoki xohlagan bir, odatda bilasizlar, section 2 da map tushishi ham mumkin listeningda. Misol uchun qayerdir borib ko'rish, u yoqdan bu yoqqa yurish, ya'ni kerakli joylarni kerakli harflar bilan belgilab berish kabi savollarni o'z ichiga oladi. Section 3 da esa bu akademik mavzu bo'ladi. 3 ta yoki 4 ta speaker ishtirok etadi bu yerda. Bu akademik mavzu degani aynan o'quv jarayoni bilan bog'liq, ko'proq mana bu ilmiy tadqiqot ishlari yoki diplom ishlari bilan bog'liq bo'lgan mavzuda ketadi. Bunda har bir iloji speakerni ismini eslab qolishga to'g'ri keladi, chunki savollar ko'proq multiple choice holatda bo'lishi mumkin ba'zan. Aynan mana shu gap kimga tegishli ekanligini yoki kimning gapini biz to'g'ri javob qilib olishimiz mumkin degan narsaga e'tibor berish kerak bo'ladi. Section 2 da ham akademik mavzuda bo'ladi. Bu yerda ham bitta speaker, ya'ni one speaker, bitta speaker ishtirok etadi. Bu speaker yana ko'proq bo'lgan endi global yoki ilm fanlar bilan bog'liq bo'lgan mavzuda gapiradi. Misol uchun oddiygina qilib delfinlarning hayoti haqida gapirish mumkin yoki global isish haqida, farqi yo'q. Bu odatda bilasizlar one word degan so'zga ko'proq aloqador. One word. Misol uchun write no more than one word degan ularni talab qiladigan. Buni ko'pchilik ko'rgan, aynan listeningning oxirgi sahifa betlarida. Xo'p, tip 2 demak ikkinchi maslahatimiz, demak bu option 40 minut vaqt ajratilar ekan. Demak 30 minut, где-то 30 minut примерно audioga ketsa, undan kamroq bo'lishi ham mumkin. 27-28 minut va yana 10 minut qo'shimcha vaqt beradi. Aynan bizga kerak bo'lgan o'sha javoblarni javob varaqasiga ko'chirishni so'raydi. Mana shu 10 minut o'shaning uchun ajratiladi. Xo'p, keyin tip 3, uchinchi maslahatimiz practice using the answer sheet. Demak, javob varaqasini ko'proq mashq qilishni o'rganinglar. Chunki ko'pchilik misol IELTS o'qiganman, lekin javob varaqasini haligacha ko'rganim yo'q yoki haligacha mock exam olganim yo'q degan javoblarni ko'p eshitib qolaman. Lekin iloji boricha qaysi ma'noda baribir o'qituvchilardan so'rab, ular bilan shug'ullanishni ham o'rganish kerak. Chunki ayrimlari bor, juda sekin yozadi javob varaqasiga ko'chirguncha. Hali yana bir narsaga to'xtalamiz hali. Javob varaqasidan qanday foydalanish kerakligini ham. Mana sizga javob varaqasini bir varianti, ya'ni mana bu IELTS Listening javob varaqasi, ya'ni answer sheet deyiladi. Mana bu yerda 40 ta savol bor, mana 1 dan to 40 gacha savol bor. Mana shu har bir berilgan javobni mana shu yerga berilgan so'z miqdori bilan yozib chiqishlaring kerak. Buni mashq qilishni ko'proq o'rganinglar va iloji aniqroq, tiniqroq, chiroyliroq yozuv bilan yozinglar. To'g'ri, bu yerda husnixat unchalik muhim rol o'ynamaydi deydi, lekin qay darajada qanaqa yozishlaridan qat'iy nazar muhim narsa shundaki, yozgan harflaring o'z harfiga o'xshashi kerak. Ayrimlar bor, misol uchun n harfini h ga o'xshatib qo'yish mumkin yoki t harfi f ga o'xshab qolishi mumkin. O'shanga ham juda katta e'tibor berib mashq qilishlaring kerak bo'ladi. Xo'p, demak, qaytamiz yana listening tipsga. Xo'p, tip 4. You hear the recording only once. Mana bu yerda siz audioni bor-yo'q bir marta eshitasiz xolos. U seferda 2 marta qo'yib beradi, lekin IELTS da audio bir marta qo'yiladi. Agar savol o'tkazib yuborsangiz yoki boshqa qilsangiz, audio qaytib qo'yib berilmaydi. Shunga ehtiyot bo'linglar. Keyin iloji boricha pensildan foydalaninglar, qalamdan foydalaninglar debdi. Endi imtihonga kirganda ham odatda ixtiyoriy bo'lardi, lekin qalamda foydalansanglar ancha samarali, chunki buni o'chirib yozish ancha qulay. Ruchkada yozsanglar agar, endi mana mock exam olgan paytlarimda ham ko'pchilik ruchkadan foydalanadi va yana iltimos yana bitta answer sheet bering, uzib qo'ydim degan joylarni ko'p eshitaman. Va iloji boricha qalamdan foydalansanglar, uni o'chirish va to'g'rilab qo'yish ancha oson.
Tip 6. Scores are calculated by correct answers. Demak, sizning baholaringiz olgan jami ballingiz sizning yozgan to'g'ri javoblaringiz bilan hisoblanadi. Ya'ni nechta javob yozsangiz, o'shancha javobga qarab sizning ballingiz chiqadi. Mana bu yerda 40 ta javob yozgansiz, misol uchun 10 ta topdingiz, 18 ta topdingiz, 20 ta topdingiz, shunga qarab 5, 5,5, 6, 6,5 qilib o'zgarib boradi. Qancha kam topsangiz, shuncha kam ball olasiz. Qancha yuqori topsangiz, shuncha yuqori ball olasiz. Xo'p, keyingisi, demak tip 7. Capital letters all lowercase. Bu degani bosh harflarda yozaymi yoki kichkina harf bilan yozaymi degan bir joyi ham bor. Endi British Council'da yoki ko'p saytlarda yozib qo'yibdi, bosh harf bilan yozilsa ham hech qanday xato bo'lmaydi. Ular ham hisoblanadi. Noto'g'ri hisoblanmaydigan joylari ham bor. Shunday ekan, agar mabodo qaysi so'z katta harf bilan boshlanadi yoki qaysi kichkina harf bilan boshlanadi degan narsaga juda ham no'noq bo'lsangiz, ikkilansangiz yoki xato qilishga ishonchingiz komil bo'lsa, agar iloji boricha o'sha so'zni barcha harflarni katta harfda yozsangiz yaxshi maqsadga muvofiq bo'lardi. Chunki bu yerda agar siz hammasini katta harf bilan yozsangiz, bu yerdagi mana bu qilgan xatolaringiz ko'rinmaydi. Bilinmay qoladi. Bilasiz, misol uchun oy nomlari yoki misol uchun hafta kunlari katta harf bilan yoziladi, shahar mamlakat nomlari katta harf bilan yoziladi yoki ayrim ismlar bor, u ismlarni orasidagi qaysi so'zlar ham katta harf bilan yoziladi. Xuddi misol uchun McDonald'sga o'xshagan. O'shanga ehtiyot bo'lib, iloji boricha katta harfda yozsanglar, hamma so'zni, hamma harfini maqsadga muvofiq bo'ladi. Lekin bilaman, katta harfda yozish bu biroz ko'proq vaqt talab qiladi, lekin iloji boricha buni ko'proq mashq qilishga harakat qiling. Xo'p, 8-tipimiz demak, 8-tipimiz 8-maslahat. Xo'p, number of words for each answer. Demak, bilasiz, har bir javobda o'zining so'z miqdori belgilangan bo'ladi. Misol uchun mana no more than 2 words and or a number deb qo'yibdi. Endi bilan o'rga ham e'tibor bering. Demak, or degani yoki bitta raqam bo'lishi ham mumkin degani javobingiz, yoki ikkita so'z o'zi ham bo'lishi mumkin degani, yoki ikkita so'z bitta raqam bo'lishi ham mumkin degani. Misol uchun mana craftsman, demak hunarmandlar, local craftsman mahalliy hunarmandlar, 45 local craftsman 45 ta mahalliy hunarmandlar yoki prosta 60 ta o'zi. Keling, shuni 45 qilib qo'yaylik. Demak, mana bu 4 ta javob variantimizni hammasi mana bu so'z miqdorini javob beradi. Bu degani, xohlasangiz bitta so'z yozishingiz mumkin, xohlasangiz ikkita so'z yozishingiz mumkin, xohlasangiz bitta raqam, ikkita so'z yozish, mana ikkita so'z va bitta raqam, mana ikkita so'z, craftsman local, bitta raqam yoki bitta raqam ham bo'lishi mumkin, mana farqi yo'q. Lekin mana shu eng maksimal so'z miqdori mana bu. Bitta raqam va ikkita so'zdan oshib ketmasligi kerak. Misol uchun yana o'rtaga artikl predlogga qo'shib qo'ymanglar, chunki u o'zi 3 ta so'z bitta raqam bo'lib ketadi. Bu noto'g'ri javob. Demak, bitta so'z, ikkita so'z, bitta so'z, ikkita raqam yoki bitta raqam bo'lishi ham mumkin. Kam bo'lsa bo'lsin, lekin oshib ketmasin. E'tibor beringlar. Tip number 9, demak 9-maslahatimiz, demak at the hospital yoki hospitalda o'zimi. Ko'pchilik ikkilanadi, misol uchun z qo'ysam, ayrim bilasizlar z qo'yiladi, predlog qo'yiladi degan joylari bo'ladi. To'g'ri, bu gaplar to'g'ri, faqatgina bu savol turiga bog'liq. Agar sizda savol turingiz misol uchun ko'proq table completion, flowchart completion ga o'xshaganlar bo'lsa, siz bu yerda predlog artikl yozib o'tirishingiz shart emas. Shunchaki o'sha joyda o'zini yoki o'sha raqamni o'zini yoki so'zni o'zini yozib qo'ysangiz bo'ladi. Misol uchun mana beriladi, bilasizlar, misol uchun date of birth deb qo'yish mumkin. Date of birth bu savol, misol uchun savol, ya'ni tug'ilgan sanasi deb 2 nuqta qo'yib sizga ikkinchi savolni beryapti bular. Ikkinchi savolni beryapti. Bu yerga date of birth bilasiz, sana bilan odatda on predlog keladi yoki tartib sonlardan oldin z artikli keladi. Lekin bu jadval oddiygina table completion bo'lgani uchun siz bor yo'g'im date of birth da shunchaki misol uchun 31 dekabr deb yozib qo'ysangiz bo'ladi. Bu yerda on predlogga qo'yishingiz shart emas, bu table completionda. Yoki mana joy deyapti, ya'ni uchrashadigan joy. Joy qayer? Kasalxona degan so'z yozib qo'ysangiz bo'ldi. Lekin sentence completion, gaplarni to'ldirishga o'xshagan savol turlari ham bor. Unda siz artikl yoki predlogga to'liq yozishingiz kerak bo'ladi. Xotiraman, unda o'zi so'z miqdorida o'zlari belgilab yozib qo'ygan bo'ladi. 3 ta so'zdan oshmasin, 2 ta so'zdan oshmasin. Shunga qarab javobingizni yozing. Misol uchun, the best place to meet is at the hospital. Mana buni olib tashlagan. Faqatgina mana shu narsa yozing deyapti, mana shu joy bo'shliqqa. Demak, eng uchrashadigan joy bu audioda eshitdingiz at the hospital degan joyni. Siz o'shani shunaqani at the hospital deb 3 ta so'z bilan yozib qo'ysangiz bo'ldi. Xo'p, tip 10imiz demak bu
10-maslahat. All words and numbers are counted. Barcha so'zlar va barcha raqamlar hisoblanadi. Shunga e'tiborli bo'linglar. Hattoki artikel ham, predlog ham sanaladi. Shuning uchun ham keraksiz joyga ortcha qo'yib tashlamanglar. Mana bu yerda ikkita so'z bo'lyapti, to'g'rimi? Lekin mana bu yerda bitta yil yoki telefon raqam yoki qanaqadir kod, pin kod raqamlari, postkodlar ular bitta so'z hisoblanadi. Shunday ekan ularni to'liq yozinglar. O'ylamanglar, masalan uchun bitta yilda 4 ta raqam bor ekan, bu bitta raqam so'rayapti. Xotirlamanglar, yil, telefon raqamlari bitta so'z yoki bitta raqam hisoblanadi. Undan xotirlagan joyi yo'q. 11 demak spelling is very important. So'zlarni to'g'ri yozish, harf-marf to'g'ri yozish juda ham muhim. Ko'pchilik bunda juda katta xatoga yo'l qo'yadi va javoblar noto'g'ri bo'lib ketganidan qo'rqadi. Misol uchun men mock exam olgan paytlarimda javob varaqalarini tekshirib ko'raman. Javob varaqalarini tekshirganimda ba'zan 3 ta, 4 ta, 5 ta, 6 tagacha ba'zan so'zni to'g'ri topgan, faqatgina noto'g'ri yozgan. Oson so'zlar emas, qiyinroq so'zlar. Misol uchun assessment, baholash degan so'z bor. Misol uchun scientific degan so'zlarni yoki psychological degan so'zlarni ko'pchilik bitta harfini adashtirib yoki tushirib qoldirib yoki o'rni almashtirib yozib qo'yishadi. Bu albatta noto'g'ri javobga kiradi. Shuning uchun ham to'g'ri yozishga harakat qilinglar. Misol uchun dangerous, xavfli, to'g'ri yozilgan. Mana bu yerda esa dangerous, bu ham dangerous yozilgan, bu esa noto'g'ri. Chunki mana bu yerdagi ko'rib turibsiz, qaysidir harf qolib ketgan. Bu esa noto'g'ri o'z navbatida. Hop, tip 12. Words all letters demak so'zmi yoki harflarmi degani. Bilasizlar, ayrim savol turlarida o'sha javobni yoniga A, B, C, A, B, C, D, E degan javob variantlari bilan harflar berib qo'yadi. Xuddi bunaqa ko'rinishda, misol uchun. Mana bu holatda agar sizda o'sha javoblaringizning oldiga harflar berilgan bo'lsa, o'sha bo'shliqqa siz so'zni yozmang. Faqat harfni o'zini qo'yib qo'ying bo'ldi. Agar mana bunaqa harflar berilmagan bo'lsa, unda so'z yozishga majbur bo'lasiz. Lekin agar variant qilib ABC qilib berilgan bo'lsa, agar siz faqatgina harfni o'zini yozib qo'ying yetadi. Ko'pchilik bu yerda ham adashadi. Mana in this case you have to write only letters not words. Ushbu holatda faqat harflar yozilsin, ya'ni ham ABC'lar yozilsin, raqs so'zlarni yozish shart emas. Tip 13 da esa savol turlari question types berilgan. Qanaqa savol turlari? Misol uchun multiple choice, ko'p tanlovli savollar ABC variantda beriladi, bilasizlar. Map completion, xarita tugalash, diagram completion, diagramma, form, blanka to'ldirish, note completion, flowchart completion, sentence gap to'ldirish, summary completion, short answer questions, savollarga qisqa javob berish deyiladi. Table completion esa jadval to'ldirish. Bu eslatib o'tdik buni. Bu savollar turlarini yana keyinroq qarab o'tamiz. Tip 14. Do not try to understand everything. Xo'p, hamma narsani ham tushunishga harakat qilavermang. Chunki odatda bilasizlar, savollar oralig'ida ancha muncha gap bo'lib ketadi, lekin IELTS listening umuman olganda unchalik qiyin narsa emas. Faqatgina o'sha savol har doim bilasizlar, audio qo'yilishidan oldin sizga biroz vaqt beradi. O'sha vaqtdan unumli foydalangan holda mavzuga ergashish kerak. Ya'ni o'sha mavzuni yaxshilab ko'z yugurtirib, skan qilib iloji boricha kerak kalit so'zlar tagiga chizib, nima so'rayapti, predloglarga qarab o'sha keladigan javoblarni bashorat qilib, o'sha joyga o'z qisqacha xulosangizni yozib qo'ying. Har doim qalamdan yoki ruchkadan foydalangan holda o'sha yerga nima kelishini bashorat qilib yozib qo'ying. Hech qaysi bir savol qolib ketmasin. Va audio boshlagandan keyin qulog'ingiz, bilaman, bir vaqt o'zida 3 ta narsa qilish kerak. Ham eshitish, ham tarjima qilish, ham tushunish, ham yozish kerak bo'ladi. Xo'p, ko'zingiz bilan ruchkangiz savol ustida tursin. Quloq esa audioda eshitib turish kerak. Bitta savol bo'ldi, mana signal so'zga qilib aytib ketdimi, yozib sirasi keyingi savolga o'ting. To o'sha keyingi savoldagi signal so'z kelmaguncha o'sha yerda kutib turing. Iloji boricha agar. Iloji boricha mavzuga ergashishga harakat qilinglar, chunki bu juda ham muhim. Chunki albatta mavzuni kim qancha yaxshi tushunsa agar unga ergashish va javob topish ancha oson bo'ladi. Tip 15. Prepare the questions and answers. Demak, savol va javoblarni oldindan taxlab qo'ying. Bu degani boya aytdim, ozroq vaqt beriladi sizga. Bu esa bu vaqt berishdan maqsad siz uni predict qilib, mavzu nima haqdaligini tushunib olishingiz kerak bo'ladi. Xo'p, misol uchun mana bunaqa narsalar bor, mana savol berilyapti. The town square was built by deyapti, to'g'rimi? Demak, shahar maydonchasi bu yerda passive voice mashhur sifatida qurilgan by tomonidan. Demak, shuni o'qib ko'ramiz. Demak, shahar maydonchasi qurilgan tomonidan. Demak, bu yerda odatda to'g'ri javob, mana audioda to'g'ri javobni bashorat qilamiz hozir. Demak, kim yoki nima, bu yerda nima bo'lmaydi, odatda kim bo'ladi, to'g'rimi? Chunki shahar maydonchasi nima tomonidan qurilmaydi? Kim tomonidan quriladi? Bu shahar maydonchasi yakka tartibdagi shaxs bo'lishi mumkin yoki bir guruh odamlar yoki tashkilot bo'lishi mumkin.
Siz o'sha bitta shaxs, odam yoki tashkilotni eshitishingiz kerak bo'ladi. Bu juda ham muhim. Mana audioda aytyaptiki, the square of town was constructed by a person yoki group of people yoki organization. Mana shu uchala javobdan bittasi odatda bo'lib keladi. Ya'ni bu odam nomi qo'yilishi mumkin, faqat guruh qo'yilishi mumkin, mahalla komiteti deyishi mumkin, hukumat deyishi mumkin, farqi yo'q. Lekin bo'lgan narsa qo'yib yoki aloqasi bo'lmagan narsani yozib qo'ymang. Bunaqa narsaga ko'p guvoh bo'lganman. Aynan misol uchun bir narsani so'rab turgan bo'lsa, umuman boshqa narsani yozib qo'ygan holatlar ko'p uchrab turadi. Tip 16 demak answers can come quickly. Demak javoblar tezda kelib qolishi mumkin. Ba'zan shunaqa bo'ladi. Ba'zan javoblarni sirasi ketma-ket o'qib qoladi. Buning uchun tezlik ham diqqatdan audioga qaratilgan bo'lishi kerak. Keep your eye on the next question. Demak 17-tip. Demak bir savol yozib qisqa qilib javobini yozib qo'ydingizmi, qo'lingizda sirazi qo'lingiz bilan ko'zingiz keyingi savolga ko'ching. Darhol. To'g'ri yozdim, noto'g'ri yozdimmi, u haqida o'ylab o'tirish shart emas hozir. U yo'qsa javobni o'tkazib yuborishingiz mumkin. Xo'p, 18 demak make notes debdi. Boya aytdimman. Demak, ozroq vaqt berilgan paytda o'sha joyga nima keladi, bu nima haqida degan ma'noda qisqacha qilib o'zingizni mana bu eslatmalaringizni yozib qo'yishingiz mumkin savol yoniga. Hechqisi yo'q. U qog'ozga berilgan savollar to'plamiga xohlagan narsangizni yozishingiz mumkin. Xo'p, 19 there may be a gap between answers. Ba'zan javoblar orasida ba'zan bo'shliq ham bo'lib qoladi. Buni yuqorida ham ko'rib o'tdik. Yana bo'shliq degani misol uchun boya ko'p holatlarda ba'zan javoblar ketma-ket kelib qoladi. Ba'zan esa ancha vaqt kutib qolishiga to'g'ri keladi. Shu tomonlari ham bor. Xo'p, tip 20. Demak 20-maslahat common traps. Common traps degani ya'ni umumiy hammaga ma'lum bo'lgan shunaqa qopqonlar bor. Bu qopqon degani aynan xuddi mana biz sichqonga qopqon qo'yiladi shunaqa. Answers that are changed. Ba'zan javoblar o'zgarib ketib qoladi. Misol uchun bu oldin ham aytganman. Misol uchun aytdim, keling soat 7:30 da uchrashamiz yoki 7:30 da boramiz. Mayli, xo'p, ma'qul variant. Yo'q, to'xtang. Bu 7:30 sal ma'qul kelmas ekan, chunki 7:30 da men nimadarim bor. Keling 8 da uchrashamiz. Mayli, 8 ma'qul ekan deb 7:30 8 ga ba'zan o'zgartirib qo'ygan holatlar ham bo'ladi. Judayam javobni yozishga shoshmang. Bunaqa holatlarda soatlar, raqamlar, odatda bular ko'proq table section 1 da ko'proq uchrab turadi. Ko'proq mashq qilsangiz albatta bu narsadan qochasiz degan umiddaman. 21. Demak repeated answers. This can help you sometimes to find the answers. Agar listening ko'p qilgan o'rganuvchilar shu narsalarga e'tibor bergan bo'lsa kerak, ba'zan javoblar, to'g'ri javobni ular takrorlab ham ketadi. Misol uchun shunaqa desa, ha, yo'q, shunaqami degan ma'noda yoki 2 marta aytib ketishim, kechirasiz, tushunmadim, qaytarib yuboring deyish mumkin. Yoki ba'zan shunaqa joylar ham bo'ladiki, to'g'ri javobni ular qanaqadir intonatsiya, urg'u bilan aytishadi ba'zan. Ko'proq mashq qilsangiz, bunga e'tibor bersangiz, buni anglab olish unchalik ham qiyin emas. Listen for plurals 22. Demak, ko'plikni yaxshilab eshitib oling, chunki bu yuqorida o'tdik, birlik va ko'plik ham juda ham muhim. Va qachon ko'plik keladi, qachon birlik keladi. Misol uchun, bu yerda endi birlik ko'plik mavzusida hali gumon olmashlari degan narsa bor, lekin ko'p ayrim paytlar ham guvoh bo'lganman. To'g'ri eshitgan, 2 weeks, 3 days, 5 days degan joylarni eshitgan ular. Biladi, mayli o'sha keling 2 weeks da esda eshitmay qoldi deylik, lekin 2 ta degandan keyin обязательно weekdan keyin s ko'plik qo'shimchasi qo'shib qo'yish kerak. Qachon to'g'ri javobga answer sheetga ko'chirilgan paytda. Chunki bilasiz, sanaladigan otlar ko'plikda s qo'shimchasi bilan beriladi. Ko'plik qo'shimchasi bilan beriladi. Agar sanalmaydigan bo'lganda u boshqa gap edi, lekin sanalgan otlarga ko'plik qo'shimchasi qo'shish shart agar ko'plikda bo'lsa agar. Tip number 23 demak if you don't know the answer, guess debdi. Agar javobni savol o'tkazib olsangiz yoki eshitmay qolsangiz, guess taxmin qilib topsizga ham to'g'ri keladi. Esingizdan chiqmasin, noto'g'ri javob uchun ball olib tashlanmaydi. Noto'g'ri javob sizga hech qanaqa ziyon yo'qni. Hech narsa yozmagandan ko'ra nimadir yozib qo'ygan ma'qul. Hech qachon bo'shliq qolding, balkim to'g'ri chiqib qolar. Ayniqsa misol uchun ABC harflar qo'yiladigan joyda buni ham guvoh bo'lganman. O'shani eshitmay qolgan taqdirda ham multiple choice'ni bo'sh tashlab ketgan holatlar ko'p uchrab turadi. Bor yo'q harf qo'yish kerak, o'sha harfdan bittasini qo'yib qo'yinglar, balkim to'g'ri chiqib qolar. Bilasizlar, ba'zan bitta javob ham kimdir 6.5 ni 7 ga o'zgartirib yuborishi mumkin.
Bu juda ham muhim narsa. Mana bu yerda endi nechta javob topsangiz qancha ball berilishi yozilgan. Masalan, 18 dan 22 gacha 5,5, 23 25 dan topsangiz 6 ball, 26 29 topsangiz misol uchun 6,5 ball, 30 31 topsangiz 7, 32 34 ga 7,5, 35 36 ga 8 band skor beriladi, 37 38 ga 8,5 band skor, 39 40 ga esa 9 band skor beriladi. Ko'ryapsizki, mana misol uchun siz 7,5 olmoqchisiz, lekin 31 ta chiqib qoldi. Agar o'sha tavakkal qo'ysangiz, balkim birontasi to'g'ri chiqib qolsa agar 32 ga o'tib ketishi ham mumkin. Hop, tip number 24. Listen to the example given. To'g'ri, example given oldinlari yangi yildan oldin examplelar berib borardi. Misol uchun siz hozir suhbatni o'sha bo'yicha suhbatni eshitasiz degan joylari, lekin yangi yildan keyin bu narsani olib tashladi. Ular endi example bermayapti. To'g'ridan to'g'ri audiyoni o'qib ketishyapti hozircha. A range of accents are used. Ko'plab aksentlar ishlatiladi. Avstraliyancha aksent bo'ladimi, britancha, amerikancha bo'ladimi yoki boshqa millatni, yoki koreyancha, xitoycha aksentlar bo'ladimi? Ularda ham ko'proq tinglab mashq qilishni o'rganinglar. Chunki ba'zilar aytishadiki, misol uchun xitoycha aksent tushunmayapman deydi. To'g'ri, unaqasi uchrab turadi. Lekin mashq qilsanglar bu narsani qiyin joyi yo'q. Iloji boricha ko'proq o'sha har xil aksentdagi xorijiy kinolarni ko'ringlar. Bu sizlarning quloqlaringni ancha o'rgatadi. Look for titles, diagrams, maps, tables, forms. Ya'ni bu degani o'sha diagramma, xarita, yoki jadvallarda berilgan sarlavhalarga yaxshilab e'tibor beringlar. Ya'ni o'sha sarlavha sizga o'sha mavzu nima haqidligini aytib turadigan narsa hisoblanadi. U sarlavha nima degan? Misol uchun ko'proq ustun shaklda berilgan savol bo'ladida, uni o'shani tepasida, misol uchun o'sha ustun tepasi sarlavha yozib qo'yibdi. Misol uchun tepada ixtiro qilingan yili, afzalliklari va kamchiliklari deb qo'yib. Demak, ixtiro qilingan yili ichiga, demak, yillar, afzalliklariga afzalliklar, kamchiliklarni yozib chiqishlaring kerak bo'ladi. E'tibor beringlar har biriga. Check where all the questions are. Har bir savol qayerdaligini ko'rib olinglar va tagiga chizib qo'yinglar iloji bo'lsa agar kitobni dovdirab shoshib qolmaslik uchun. If you miss an answer, move quickly to the next one. Agar birorta savol o'tkazib yuborsanglar, tezda keyingisiga o'tinglar. Yo'qsa, u savolni topaman, yana hali chiqmadimikan deb ba'zan qo'rqib boshqa bitta savol o'rniga 5-6 savol o'tkazib yuborishingiz mumkin. Bu esa yaxshi emas. Xo'p, keyin yana bir tips mana. Yana bir tip, demak, technical academic words and language is not always paraphrased. Xo'p, texnikaviy yoki ilmiy o'quv fanlariga asoslangan so'zlar va yoki til har doim ham parafraz qilinmaydi. Bu yana bir muhim narsa. Odatda ijtimoiy sohaga asoslangan suhbat bo'lsa agar ko'pchilik so'zlar parafraz qilib savoldagi so'zni sinonimlar audioda ishlatiladi. Ya'ni sinonim so'z bilan ishlatiladi. Lekin texnikaviy akademik so'zlar har doim ham parafraz qilinmaydi ular. Chunki ularning odatda sinonimi yo'q yoki ularni parafraz qilishni iloji yo'q bo'lgan holatlar ko'p bo'ladi. O'shalar uchun akademik va texnikaviy so'zlarga signal so'z qilib olsanglar bo'ladi. U so'zlar tez-tez takrorlanib turadi ular. Tip number 25. Don't leave any blank answers. Demak, hech qachon bo'sh joy qoldira ko'rmang. Bo'sh joy qoldirmang degan nima? Bo'sh joy qoldirmang degan, agar siz mabodo o'tkazib yuborib yoki biron nima qilsangiz, ko'pchilik bo'ldi, nima foydasi bor degan ma'noda ko'p qiladi ular. Lekin iloji boricha maslahat berardim. Iltimos, bo'sh joy qoldirmang. Iloji boricha hammasini tavakkal bo'lsa ham o'shani taxmin qilib bilsang yozib qo'yishga harakat qilinglar, ayniqsa harflarni. Xo'p, agar bilasizlar, misol uchun mana you won't lose marks for incorrect answers. Noto'g'ri javob uchun sizlarning ballaringni ayirib tashlamaydi. Noto'g'ri javob noto'g'richa qoladi, hech qisi yo'q. To'g'ri bo'lsa, nur ustiga olon nur. Xo'p, improve your general listening skills debdi. Mana bu yerda demak, IELTS Listening sectionning asosiy maqsadi bu sizning listening bo'yicha mahoratlaringizni baholash bu. Iloji boricha listeningni yaxshilash uchun siz practice testlardan unchalik ko'p foydalanmang. Bu unchalik ham samarali natija bermaydi. Bu practice testlar sizga test bilan tanishtirishi mumkin. Yaxshigina, lekin bu listening abilitiesni unchalik ham oshirmasligi mumkin. Iloji boricha, misol uchun, har xil listening exerciselar qiling. Misol uchun, har xil kitoblar bor, Headway'lar yoki shunga o'xshagan kitoblar ko'plab tiqilib yotibdi. U kitoblardan bemalol mashq qilsanglar bo'ladi. Yoki iloji boricha radio reportlar, TV shows, dokumental programmalar, kinolar ko'ringlar. Ana undan keyin bemalol listening practice'larni bajarsanglar bo'ladi. Ko'pchilik listening practice'ni o'zidan boshlaydi, lekin listening practice
Bilasizlar, ba'zi holatlarda ancha-muncha zerikarli narsalar gapiriladi. Agar vaqtingiz ko'p bo'lsa, bemalol boshqa narsalar bilan listeningni oshirsanglar bo'ladi. Shaxsan o'zim listening masalasida ko'proq men kinolarga murojaat qilganman yoki har xil Headway, mana bu yerda kitoblar, cutting edge degan kitoblar bor, o'shalarni ko'proq shug'ullanganman. Umuman olganda, listening bilan bog'liq bo'lgan har qanday audio kitoblar ham yordam berishi mumkin. Farqi yo'q. Birinchidan, ular ancha qiziqarliroq va uni miriqib eshitib shug'ullanishingiz mumkin. Undan keyin listening practice'ga borib o'tsangiz yaxshi bo'lardi. Xo'p, 27-tip, demak word types. Bu haligi javoblarni bashorat qilish masalasida, misol uchun, bu ham yana bir muhim nom hisoblanadi. Ayniqsa section turlarida, aynan misol uchun completing sentence degan shartlarida juda qo'l keladi. Ana o'sha bo'shliq joyiga qanaqa so'z turkumidagi so'z keladi? Otmi, fe'lmi, sifatmi, ravishmi? Ana o'shalarni ham juda yaxshi topsanglar agar, javoblarni topish juda ham oson bo'ladi. Buning uchun grammatikadan ham yaxshigina xabardor bo'lishlaringiz kerak. Chunki sifat nima, otmi, ravish nima va nima uchun bu yerga aynan ot keladi, nima uchun misol uchun ing shaklidagi gerundiy keladi, nima uchun fe'l kelishi kerak, nima uchun ravish kelishi kerak, bu qoidalarni ham o'rganib olsangiz maqsadga muvofiq bo'lardi. Xo'p, tip number 28, plug in the situation, demak vaziyatga o'zingizni vaziyatdan yaxshi tushunish uchun diqqat bilan quloq soling. Xo'p, bu nima degani? Ba'zan bilasiz, har bir sectionga yoki savol turiga, boshqa savol turiga o'tishdan oldin sizga aytadi. Misol uchun, before each part you will be given a short introduction. Har bir savol turiga kirishdan oldin sizga qisqacha kirish qism aytib o'tiladi. Ya'ni now you will hear a dialogue between yoki you will hear a lecture on degan joydan aytib o'tadi. Mana bularga e'tibor bersanglar, aynan sizga mavzu nima haqida bo'lishini juda ham zo'r ko'rsatib o'tadigan narsa bular. Shunday ekan, juda ham diqqatli bo'linglar. Chunki speakerlar ular nima haqida gapiryapti, ular qayerda degan joylariga juda ham foydali maslahatlar bo'ladi. Tip number 29, don't lose your attention. Demak, e'tiborni yo'qotmanglar hech qachon. E'tiborni yo'qotmanglar. Remember, you will only hear the audio once. Siz faqat bir marta eshitasiz. So if you didn't hear some words or pass it over some questions, don't worry. Agar savollarni eshitmay qolib, savollarni o'tib ketsangiz, xavotirlanmang. Leave them blank and focus on the actual part. Ularni bo'sh qoldirib, aynan hozir bo'layotgan narsaga fikringizni jamlang. Review those questions at the end of section, otherwise you will only miss more questions and tangle in the recording. Yo'qsa siz bir qancha savollarni o'tkazib olishingiz mumkin. Bu esa yaxshi emas. You will need to read, write and listen all at the same time. Bir vaqtda o'zida ham o'qish, ham yozish va ham eshitish kerak bo'ladi. Keyingisi, mana common trap haqida boya gaplashgandik biz. Shunga yana bir misol beribdi. Ko'pchilik talabalar bunaqa common trapga tez tushib turishadi. Mana ular javobni eshitish bilan yozib qo'yishadi, lekin ba'zan bu javoblar o'zgartirilishi ham mumkin yoki takrorlanishi ham mumkin. Misol uchun mana beryapti. Sam, thank you, I have received your email. So it is laurenhanson@gmail.com. Rahmat, emailni qabul qildim. Bu demak laurenhanson _gmail.com mi? No, you have mistaken. Yo'q, adashdingiz. It is laurenhanson@gmail.com. Spell it with m deb javobni o'zgartiradi. Demak, Hanson emas, Hanson. Demak, mana bu yerda ba'zan to'g'rilab o'zlari aytib o'tishadi. Va oxirgi tipimiz demak, iloj boricha ahmoqona xatolarni to'g'rilashga harakat qilinglar. After each section you have 30 seconds to check your answers. It's important to check spelling, plurals or word forms. Demak, har bir sectiondan keyin sizga yana vaqt beradi javoblarni tekshirish uchun degan ma'noda 30 sekund. O'sha paytda siz yozib qo'ygan javoblaringizni yana ham to'g'rilab yozib qo'yishga harakat qiling. Chunki ba'zan 10 minut ham yetarli bo'lmay qoladi. Ko'pchilik 10 minut ulgurmayman deb qog'ozga yozilganini ko'chirib qo'yadi xolos. U javoblarning ichida esa hali to'g'rilamaganlari ham bor. O'shanga juda ham e'tiborli bo'lasizlar. Umid qilamanki, bu listening tipslarimiz yoqdi. Bu qog'ozni esa gruppaga, kanalga o'zim tashlab qo'yaman. Kimga kerak bo'lsa olib bemalol shug'ullanishi mumkin. E'tiborlaringiz uchun rahmat.